kelinga haddan ziyoda zulm qilishlar kuchayib ketdi bugun qaynonalar haqida suhbatlashamiz albatta bizni suhbatimizni eshitib turgan munisa mo'tabar onalarimizdan uzr so'ragan holda bu hamma uchun emas har kim o'ziga keragini olsin degan taklif bilan suhbatni boshlamoqchiman chunki shunday qaynonalar borki kelin uchun jonini beradigan ammo afsuski shunday qaynonalar borki kelinini kerak bo'lsa jonini oladigan avvalo qaynona kim qaynona bu bir mushtipar ona qaynona bo'lib turgan onaxon o'zini farzandiga baxtu saodat so'rab doim duo qilgan allohim bolamga baxt bergin farzandimga yaxshi kelin ato qilgin deb duo qilganligingiz uchun ham olloh sizga mana shu kelinni ato qildi lekin ba'zan qaynonalar buni esdan chiqarib qo'yadi o'zlari doim duo qilib yuradi ollohim meni bolamga yaxshi kelin ato qilgin deb ollohdan so'raydi tanish bilishlarini ishga solib yaxshi kelin qidiradilar sovchilarni o'rtaga qo'yib uyma uy uyma uy yurib kelin topadi yaxshiyamki bizni odatimizda kuyov ki tomon kelinni uyiga boradi agar aksi bo'lganda nima bo'lardi ekin qarang o'zimiz boramiz o'zimiz topamiz kelinni unga dunyoni va'dalarini beramiz oltin tog'lar va'da beramiz hamma narsani va'dasini berib olib kelgandan keyin go'yoki kelinimiz ko'chadan o'zi uyimizga kelin bo'lib kirib olgandek muomalamizni boshlaymiz bu adolatsizlik bu musulmonning xulqi emas azizlar mo'min musulmon odam eng birinchi va'dasiga vafodor bo'lishi kerak hech qaysi sovchi kelinni uyiga borganda siz qizingizni bizga bersangiz unga zulm qilamiz uni qiynaymiz uni ertalab sahar to'rda turib to kechqurun xubtongacha ishlatishlikka mana bu mana bu mana bu xizmatlarni qildirishlikka olyapmiz deb aytmaydi buni eshitib turgan hammamiz tasdiqlaymiz sovchilar bir xil gap gapiradi qizingizni bizga bersangiz uyimizni to'ri qizingizniki bo'ladi malikalardek ushlab o'tiramiz e birorta qo'lini sovuq suvga ham urgizdirmaymiz shunday hurmat qilamizki uyimizni eng zo'r joyini qizingizga bo'shatib beramiz bersangiz bizdaga berasiz va hokazo oltin tog'larni va'da qilib gapiradi qizni ota onasi shu darajada <laughs> bo'lib ketadiki ko'z oldiga qizini baxtini saodatini go'yoki bir malika bo'lib bir <laughs> xonadonda yurganligini havasi uyg'onib ketib sizga berdim mana shu qizimni deb yuborganini <laughs> o'zi ham bilmay qoladi lekin to'y bo'lib qiz u uyga tushgandan keyin butunlay boshqa sahnalar <laughs> ko'rina boshlaydi qizingizni kelin emas qiz qilib olyapman degan qaynona o'zini uyiga qiz emas kelin ham emas balki bitta cho'ri yoki bir qul qilib olgandek munosabatini boshlaydi kelin ular uchun xizmatkor hamma narsaga ulgush kerak ertalabdan kechgacha qaynota qaynonani xizmati qaynisingli bo'lsa u ikkinchi qaynona uni zahar tillariga chidashligi kerak uni dashtnomlarini qabul qilishligi kerak shunday holatlar bo'ladiki kelin faqatgina xizmat bilan ovora bo'lib na o'ziga oro bera oladi na erini ko'nglini olaydi faqatgina bir narsa qaynonamdan gap eshitmasam bo'ldi degan tasavvur bilan yashaydi alal oqibat muhtaram kuyov to'ramizni ko'ziga kelinimiz sekin xunuk ko'rina boshlaydi ko'ngli boshqa jozibador kelganda yasanib kutib oladiganlarni qo'msab qoladi bunga qaynona sabab qaynona keliniga o'rgatish kerak edi turmush o'rtog'igizga yasaning mana o'g'limni siz jufti halolisiz sizni o'g'limni baxti saodati uchun oldim qizim eng birinchi siz mana shu uni duosini oling qiyomat bo'lganda qizim sizdan alloh taolo qaynonangni rozi qildingmi qaynotangni xizmatini qildingmi deb so'ramaydi eringizni rozi qildingizmi deb so'raydi shunday ekan qizim hamma e'tiborni turmush o'rtog'izga mani o'g'limga qarang o'g'lim sizga omonat o'laroq berildi degan qovulda gapirsa qaynona qanday qandayham yaxshi bo'ladi uyalganidan kelin hamma xizmatni qiladi lekin bizda aksi kelin birorta xato qilmaslik kerak o'zini yoshligini o'zini kelin bo'lganligini qaynonalar unutib qo'yyaptilar muhtarama qaynonalar aziza onajonlar siz ham kelinligingizni eslang uxlab qolgan kunlaringizni ovqatni tagiga oldirib olganligingizni dazmol qilaman deb kuydirib qo'ygan ko'ylaklarni qaynonangiz buyurgan ishlarga ulgurmay qolgan kunlarizni qo'lingizni kuydirib olib ozor topgan kunlaringizni va hokazolarni eslang mana shu paytda o'zingiz niyat qilgan bo'lsangiz kerakki olloh menga kelin bersa hech qachon bunaqa muomala qilmayman deb lekin nima uchun siz o'zingiz davom etyapsiz qaynonalar o'lchovlari juda xato qarang bir qaynonadan kelin haqida va qizini turmushga bergan ekan qiz haqida savol bo'lyapti ikkalasidagi sahna bir xil narsa bir xil voqea lekin munosabat ikki xil mana shu hikoyani aytib beraman sizlarga bir ayoldan so'rayaptilar Keliningiz qanday mana kelin tushirdiz yaxshimi desa qaynona ko'ziga yosh olib peshonam sho'r ekan Alloh menga shunaqa kelinni ham beradimi qaysi gunohim uchun bu kelinni Alloh menga berdi, berdikin bilmadim deyapti qaynona nima qiladi kelinim ertalab quyosh chiqquncha uxlaydi ovqatlarni bemaza qilib qo'yadi o'g'limni ba'zan o'zim ishga kuzataman hatto poyobzalini artib qo'yishlikka ham yaramaydi qo'lidan ish kelmaydi biror bir ishni eplab qilganini ko'rmayman mana shunaqa peshonam sho'r bo'lmasa o'g'lim bechora baxtsiz bo'lmasa shunaqa kelin ham nasib qiladimi bilmadim Bu kelin bilan uzoqqa borolmaymano haydab yuborsakmikin boshqa olsakmikin degan o'y kelib qolyapti deb ko'ziga yosh oldi onaxon qizini ham uzatgan edi so'rovchi qizi haqida ham so'rayapti qizingizchi qizingiz qanday ha qizimni peshonasi yaltiragan ekan olloh shunday bir ajoyib kuyov berdi qarang qizimni erkalatib sen ertalab sahar turmagin deb uxlatib qo'yar ekan o'zi qizimni bezovta qilmasdan kiyimlarini kiyib o'zini uzü o'zi eplab ishiga ham ketar ekan hatto qizim qiynalmasin deb kir moshinani o'zi yuvadiganigacha olib beribdi ovqatlarini bemaza qilib qo'ysa qaynonasi mayli qizim biz ham shunaqa bemaza qilganmiz deb uni ehtiyotini qilar ekan qarang olloh qizimga qanaqa baxt ato qildiyu o'g'limga qanaqa baxt baxtiqarolik ato qildi deb javob bergan ekan o'zi aslini olib qarasangiz ikki tomonda ham bir xil narsa faqat ikki xil munosabat keliningiz ham kimnidir qizi u ham xuddi siz kabi shunday bo'lishni orzu qiladi lekin u narigi tomonda qizi qanaqa ahvolda bo'lishidan qat'iy nazar yaxshilikka yo'yotganini qarang shunday ekan aslida biz nimani eksak shuni o'ramiz xalqimizni maqoli bekorga chiqmagan